Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz J harfi haqidadir. Mana bunday holatda keldi. Agar o'rtasida nuqta bo'lsa, u J bo'ladi. Agar mana shu nuqta tepaga tushib qolsa, ya'ni tepaga qo'yiladigan bo'lsa, u qattiq X bo'ladi. Agar umuman nuqta bo'lmasa, hech qayerda u yumshoq H bo'ladi. Uni inshaalloh keyingi darslarda o'tamiz. Bilib olaylik, mana bunday shaklda keldi. O'rtasida nuqta bu J harfi. Hikoyani o'qiyman. Zahaba Jalalun va Jamilatu li ziyaratil jaddi. Jalol va Jamila bobosini ziyorat qilishlik uchun ketdi. Zahaba ketdi degani Jaddun bobo li ziyarati ziyorat qilishlik uchun. Hamala Jalalun jawzan va jazaron lil jaddati. Shunda Jalol momosi uchun yong'oqlarni va sabzini ko'tarib oldi. Hamala ko'tarib oldi. Javzan yong'oqlar, jazaron bu sabzi, jaddatun bu momo. Va hamalat jamilatu jubnan lazizan lil jaddi. Va Jamila esa bobosi uchun shirin pishloqni ko'tarib oldi. Jubnan pishloq, lazizan shirin, jaddun bu bobo. قال الجد والجدة اهلا جلال وجميلته shunda bobosi va momosi xush kelibsizlar ey jalol va jamila dedi qola dedi degani al jaddu bobo buni aytdik ahlan xush kelibsiz mana bu yerda harflarni boshda kelishi va bu yerda o'rtada kelishi yozib qo'yilgan mana bu alohida shakli